Kiti yaptı uzşa, yuva kuva attırma, attırma lan. Kızım. Kiti uğratta bula, korkuyor atma da. Arkadaşlar. Ma'lumotlarga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalgan ushbu video joriy yilning 7-yanvar kuni sodir etilgan. Bir guruh fuqarolar spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda o'z xizmat vazifasini bajarayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlarini haqoratlashgan. Jarayonni fuqarolarning o'zi tasvirga olib, Telegram ijtimoiy tarmoqdagi guruhlarga yuborgan. Bildirilgan haqoratli so'zlar bevosita yo'l patrul xizmati xodimlariga qaratilgani kunday ravshan. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilib, fuqarolar shaxsiga aniqlik kiritildi. Tayyor xodimlar nomoyishmasi o'tib ketayotgan ekan. O'sha videoga olib bilmasdan nojo'ya harakatlar bilan ichki ishlar xodimlariga qo'l tuzda ishlatdik. Uzr so'raymiz. Mazkur holat jinoyat ishlari bo'yicha Koson tuman sudi binosida ko'rib chiqildi. Hukmga ko'ra ularga tegishli jazo tayinlandi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-chi moddasi hamda 494-chi moddasi 1-qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsin. 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Yo'l harakati qatnashchilari o'rtasida olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramasdan fuqarolarimiz tomonidan noma'qul tarzda internet ijtimoiy tarmoqlari orqali o'zi bilmay har xil turdagi videolarni ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib, ishlar organlari xodimlarining shani qadr-qimmatini kamsitish holatlari kuzatilyapti. Bu kabi holatlar ma'muriy hamda jinoiy javobgarlikkacha bo'lgan jazo turlarini qo'llashga sabab bo'ladi. Biz targ'ibot ishlarini yanada kuchaytirganmiz. Bu o'ylaymizki, o'z samarasini albatta beradi. Shu o'rinda bir mulohaza. Ichki ishlar, yo'l patrul xizmati xodimlari kecha-yu kunduz xavfsizligimiz va osoyishtaligimizni ta'minlashda matonat va fidoilik bilan o'z xizmatlarini ko'rsatishmoqda. Ularning munosib xizmatiga qilingan haqoratni esa biror so'z bilan izohlash qiyin. Umuman olganda, shaxsning shani va qadr-qimmatini hurmat qilish barcha davlat organlari va jamoat tashkilotlari, mansabdor shaxslar hamda fuqarolarning majburiyati sanaladi. Bu kun Akbar Xudoyberdiyev, Javohir Kengboyev, Qashqadaryo.